Assalomu alaykum. Bugun ikkita bir-biriga qarshi yapon maqolini o'rganamiz. Birinchisi Isseki Nicho, ya'ni bir tosh bilan ikki qushni urmoq. Bu bir harakat bilan ikkita narsani qo'lga kiritmoqni anglatadi. Ikkinchisi Nito Omono wa Ito Omo Ezu. İki quyonni quvgan inson bittasini ham ushla olmaydi. Ya'ni o'zbek tilidagi ikki qayiqni ushlagan inson cho'kib ketadi degan maqol bilan bir xil. Agar siz ushbu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, yapon tili va yapon maqollarini o'rganyapsiz. Shuning uchun Isseki Nicho. E'tiboringiz uchun rahmat.